Husanov kanali. San'atga oshno qalblar maskani. Yangi yilni tun yarmida kutib oldik. Tayyorgarlik ko'rib unga kuyib yondik. Ammo qadr kechada uxlab qoldingiz. Birodarim, haq yo'liga qayting endi. Xonandani qo'shig'ini yoddan bilsiz, qorilarni masxaralab dodlab kulsiz, Qur'on o'qing deyishganda jim tursiz. Birodarim, haq yo'liga qayting endi. Rasululloh kimligini bilmasangiz, meros qolgan sunnatlarini qilmasangiz, maslahatim agar jahl qilmasangiz, birodarim, haq yo'liga qayting endi. Serial desa yotib olib ko'rasiz, namoz desa bir bahona qilasiz, aytdim qo'ydim yana o'zingiz bilasiz, birodarim, haq yo'liga qayting endi. Sahobalar hayotidan ibrat oling, savoblarni sanog'ini ko'paytiring, umr tugaguncha ko'p narsaga ulguring, birodarim, haq yo'liga qayting endi. Payg'ambarlar tarixini o'qib chiqing, dunyodagi hamma narsa bo'lgan bir ting, afsus yutib qolmang deymanda keyin, birodarim, haq yo'liga qayting endi. Aroq ichib yurdingiz do'stim xohlagancha, qimor o'ynab quyosh chiqib tong otguncha, sajda qilib oling endi jon chiqquncha, birodarim, haq yo'liga qayting endi. Zalolatga botib ketdingiz bilmayapsiz, Allohimni aytganini qilmayapsiz, umr o'tib ketayapti sezmayapsiz, birodarim, haq yo'liga qayting endi.